Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni yangidan yangi video roliklarimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roligimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Sharxon mahallasidan bo'ladi. Biz bugun ash arzon sotayotgan, hozir arg'amchilar tepaga osmagan Isroil akamlarning xonadonidamiz. 2024-yil, 24-yil, 12-may, hafta kuniga yakshanba dam olish kuni. Kuninglar xayrli, barakatli, umringlarga, xonadoningizga, chorvalaringizga baraka tilagan holda bu yerda 3ta bo'g'ozimiz bor. Eng qizig'i güzelleri. Özüyle körüp durursalar bir yerde çıkarıp durupuz. Nahlar diyen bombay da yaptı. İyi bir artası asılın yayıyor. Bir artası tipe gibi. Pozonda bari çömeçge çıkardı diyen de. Kutlu mehnakalar denen bu. Pullar diyen bombay da yaptı. Otası ki rahmet deyip kaslar da. Assalamu aleyküm. Sıroyleke. Yakşı mısınız? Tüzü müsünüz? İşler bilen. Çerçeve yapsın mı? Kale bir gün hem yakşılarına yapıp gelirse. O da halası. Yakşılar kaytasız. Bu da xolasa yo'q, so'r qilib beryapsiz. O'zi hamma yo'g'ini boricha aytib beryapsiz. Sizga hozir ham tinch chiqgan. Hozirga ham tinch kelgan. Bu bo'ldi. Yo'q-a? Gap yo'q. Xursand bo'lganlar. Xursand. Bu da xolasa buni ham zo'r qilib berasiz. Ha, Alloh xudo xolasa. Aha. Qo'ldan kelgan. Kelgancha qasindan boshlaysiz. Qo'laganingizdan boshlaysiz. Bitta telefon nomeringizni ayting. 88lik. 88lik. 998. 998. 35-37. 35-37 telegrami bor, WhatsAppi bor, dastlabki xizmati chi boshlang. Dastlabki xizmatda hozir vodiy bo'ylab kelishgan holatlarda. Aha, mana ko'rib turasiz. Bolalar endi gaplashamiz. Bolalarga bo'lsa kelishilgan holatda, ha? Bo'ldi, dastlabki xullasgani kelishilgan holatda. Ha, dastlabkasi kelishilgan holatda ekan, u qarab turinglar. Dastlabkasi kelishilgan holatda, u vodiy bo'lsa, ha, voha bo'lsa. Ketdi, yaxshi, narigindan boshlaydik, kichkinadan kuraytish. Bir qator tishini ko'rsataylik. Keyin undan keyin xudo xolasa narxlarni o'zi ham chiroyli narsalar ekan, go'zal. Bismillahir rahmonir rahim. Bu bo'zay bo'lsa kerak, kuraychi. Yo'q-e? Yo'q, ikki kurayu. Ana shu jinni. Ha, ikki kura. Bo'ldi, ikkinchisini hali yetkazmabdi. Yoribdi, chiqibdi ikkinchisini. Ikki kurayga beraver. Ikki kurakka. Yuvoshligi yuvosh. Ha, yuvoshligi, shu joylarni yuvosh. Shuni ko'rganimizda qo'rqib nima qilyapti? Ha. Yuvoshligi o'ta ham yuvoshding. Xudo xolasa, yo'q bo'ldi. Xudo, siz o'zi borini ko'rsatasiz, o'zi osmaganingizdan bilinib turibdi. Ha, bo'ldi endi mana uni ham. Bo'ylari 1.15 chiqdi. Ha, oldidan 1.15 chiqdimi? Yo, orqasidan. 1.20. Ha, oldidan 1.15. Oldini hisoblaylik, orqasidan 1.20, ha? Xudo xolasa, kuraychini ikkita chiqargan. Endi buni saroyda tug'ib beradimi? Aha, mana uni ham kuraychini pun, mashinangiz ham zo'r narsa ekan-a. Oq quloq, oq tumshuqlardan, oq tutaylardan tumshuqlar katta-kattadan. Lekin bismillahir rahmonir rahim. Uchinchisini endi yoryapti. Mana, uchinchisini yoryapti. Ikkita chiqqan, uchinchisi qolganlari mayda. Birinchisiga hatto butun umri kelajagi oldinda, xudo xolasa olgan insonlarda pul o'zi bilan ketadi. Baqbaqlari tumshug'ini oldigacha. Xudo xolasa mol. Bu kuni qop shekli go'za. Ha, buni kuni qoldagi yetalaganda ko'rishadi. Aha, xudo xolasa mayli. Narigini ham ko'rsataveraylik, tishlarini. Bismillahir rahmonir rahim. Narxlarni ham bomba qilaman dedingiz. Bismillah, bismillahir rahmonir rahim. Buni ham. Buni ham chiqdi, uyatib ketadi ko'rganda. 8 ta hali to'ldirmabdi, 8-inchisi. Buni 8 taga beravering. 8 taga olaveringlar. 3-inchisi bo'ladi, to'g'rimi? 3-inchisi. 3-inchisi bo'ladi. Ketdik, qasimdan boshlaylik. Qani, bunachidan boshlaylik. Ana ishimiz o'ndan keladi. Yetalab ko'rsataverasiz. Bu birinchisiga. Eng qizig'i tashqariga chiqsin-chi, bir ko'ramiz. Bismillahir rahmonir rahim. Haydar, biroz bor, ancha tushmagan ekan, nima qilib turibsiz? Ha, bo'ldi. Mana boricha ko'rsatasiz. Haydashib, qararlashib turar. Tushmaganligi uchun. Eshikni bekitib qo'ysizdan qo'lingiz urmaydi yana. Aha, zo'r bo'ldi. Birinchisiga. Birinchisiga. Necha oylik? 8 oyga olishaversin. 8 oyga olaversin. 8 oyga olaversin, kuraytish 2ta, oyoqlari istikon tuyoq, orqalaridan solishni boshlagan, mana qarang. Bo'zaydi, qarang, bo'zayligida shunchacha idish solib turibdi. Hali yana bir oydan keyin qancha bo'lib ketishini o'zingizlar bilasizlar. Haqiqatan butun umri kelajagi oldinda, oldinda. Xudo xolasa, mazza qiladi olgan inson. Muqarr. Zo'r. Orinadiganman, xudo xolasa. 4 son ekanda, xudo xolasa, akajon, siz qimmat aytmaysiz, bilaman. Shunchadan beri ko'rib turganlar, bu yerda biz obunachilar bilib qoldi, tanib qoldi. Aka, narx ayting, yopishdi, tepalari ham juda keng ekan. Borlaydigandan. 12 million ozgina ekan. 12 million ozgina ekan, bor, kam ularda. Kam ularda.
12 milyon az yine kendi var. Telefon numarı zaten. Telefon numarı 88'lik. 988. 35-37. Telegramlar var, WhatsApplar var. Aloqaga chiqib olasiz. Manzilim Andijon viloyati Shahri Xon tumani O'rta Sharxon mahallasida. Mol o'ta chiroyli mana ko'rib turibsizlar. Maza qiladi. Yuvoshliklarini ko'raveringlar. Bo'lamiz aka. Qo'limizdan kelgancha ehtiyot bo'laring. Va bo'g'oz mol. Menimcha narxlarda ham yaxshi edi. Bali, zo'r bo'ldi. Ko'rib turibsizlar mana boricha ko'rsatyapti. Metrlar narginizga ham solyapsizmi metr? Metr solganman. Aha. U 1.30-1.35. Ha, biru oldi tarafi 1.30, orqa taraf 1.35. Sizlar xohlagan tarafingizni tushunib olaveringlar. Xohlasanglar, oldi tarafiga olinglar. Xohlasanglar orqa tarafiga. Lekin chandilli mol ekanda aka. Qarang, dog'os orqalari ham pachka ekanda. Yaltillab ketibdi-yu bu. Bismillahirrahmanirrahim. Oho, to'lishni boshlayapti aka buningiz. Yelindi. O'g'illashib qolar, yuklari o'zini avaylab qoldi. Ha. 4 son ekanda aka, haqiqiy. Birinchisiga buni qarang. Shaqlari ham uyaqa qaragan, bu yoqqa qaragan emas. Baqbaqlar tumshug'ini oldigacha borgan. Shaqini uch qorasidan xudo xolasa. Tiqdor, sutdor haqiqiy maza qilaman. Sut ichaman, qaymoq yeyman degan akalarga, ukalarga endi bu birinchisiga aka. Endi necha oylik deyishdi kerak yo'q, o'zi kuni qolgan. Bir hafta 10 kunligi qolgan. Molni ham ko'rib turibsizlar, qanaqaligini, yuvoshliklarini ko'ryapsizlar. Bunga ham Isroil aka yaxshi narx aytayapsiz-da siz. Yaxshi aytavering, bunga ham endi 18 yarim kami bor. Mana shularga 20 million, 19 yarim million, 21 million narx aytayapti. Sizga yarashmaydi. Ashna qilsiz. Sizga 18 yarim million kami. Kami ularda. Kami ular. Ha, kami sizlarda bu aytilgan baholar muhim emas. Albatta xayri bor. Xudo xolosa yo'lida qilib beradi. Hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Shunchadan beri chiqarayotgan bo'lsak, narxnavoni ham biz obunachilar ko'rib turibdi. Juda ham bomba aytyapti. Bunaqa tayyorlarni olib kelish ham oson emas. Ha, to'g'ri. Xudo xolosa bitta molinglar ikkita bo'lib qoladi. Hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Olib kirib qo'yaveramiz akajon. Xudo xolosa mollar yaxshi 18 yarim-a? Ha, 18 yarim. Xayri bor, xayri sizlarda. Mol o'ta ham o'tkir. Tiqdor sutdorligini ko'rib turibsizlar. Chandillarini qanaqa bo'lib yotini o'zim ham ko'rsatib beraveraman. Xudo xolosa buni qarang. Buni qarang bo'shligini. Maza qiladi olgan insonlar. Xudo xolosa narxnavolarda ham zo'r aytyapti. Telefon nomerlarimizda har doim Telegram, WhatsApplar bor. Qayerdan bo'lsa aloqaga chiqib olasiz. Dastlabkamiz kelishilgan holatda. Do'stlarga ulashib qo'yish esdan chiqmasin xudo xolosa. Bo'ldi. Endi 3-uncimizga kelyapmiz. Bismillahir rohmanir rohim. Buni ham yechib olsin. 3-chi molimiz. 3-chi molimiz 3-chisiga bo'g'oz. Ayipi shu dedi, eti yuqqa xolos. Ha, ayipi. Ha. Aha. Lekin aka buningiz ham o'z chandilli ekan, ko'ryapsizmi? Tutaylari ham katta-katta ekan-da. O'zi asli 3-chilari rasa sut beradigan paytga kelgan bo'ladi-da, Isroil aka. Yuvoshligi yuvosh ham ularga o'xsha. Parvo qilib qo'ymaydim u. Ha, nima? Suti bor. Yo'g'i? Ha. 5 litr suti bor. Ha, 5 litr suv. Unda necha oylik? 5 oylik bo'g'oz. 5 oyga aniq beraverasiz. Mana 17-chi kuni 5 oyga to'ladim. Ha, 17-chi kuni mana chizdim. Qoldi-da, 5 kun qoldi. Aha, mana. 5 oyga to'ladim. Bir hafta qolyapti, xudo xolasa 5 oyga to'ladi. Mana kuni bilan, litri bilan aytib beryapti. 3-chisiga tishlarni ko'rdinglar, lapatki bo'lib yotibdi. O'zi asli 2-chi, 3-chidan keyin sut berishni boshlaydi. Jicha o'tig'arib. Aypi shu o'tig'ari. Qo'limizga endi keldi va bu mol. Aha, endi mana ko'klamlar chiqdi. Kimlardir bog'i bordir, kimi sharoiti yaxshidir. Borsa, bu ham xudo xolasa borgan joyida ashqovoqdek pala yotib, it uzumdek bolalar bersa, xudo xolasa bolalardan ko'paytirib olsangiz bo'lar. Aka, 5 litr suti bor. 5 oylik bo'ladi endi. 5 oylik bo'lsin. 5 oylikka olursin. 5 kun qoldi. 5 kun qoldi, xudo xolasa kunigacha aytib beryapti mana shakamiz. Mana deysiz, hamma yoqda to'g'rilicha aytib beryapti. Aka, bunga ham narx ayting. 11 million ozgina kami bor. 11 million? 11 million. Seriyozmi? 11 million, qaychi yo'q. Qaychi yo'q. 11 million ozgina kami bor, ham bo'g'oz, ham suti bor, xudo xolasa. Olgan odam maza qiladi, xudo. Ketdik, buni ham olib kirib qo'yaveramiz. Uni qarang, narx-navolar ham bomba bo'ldi. Endi bu aytilgan baholar muhim emas deb har doim aytaman. Telefon qilganinglardan keyin qaysi biri yoqib bo'lsa, baraka qilsanglar, screenshot qilib Telegramiga tashlasanglar, xudo xolosa yo'lida qilib arzon qilib beradi. 50 yoruzni ko'rsatib qo'ying, yelindan. Ha. Bu turli apparat ishlaydi sanding. Ha, turli ham ishlaydi. Ikkinchisi. Ashasida bitta yarasi bor. Qashinga qilyapti. Uni ishlasa o'p. Ha, bundan ham shu. Bundan ham shu. Yarasi bor, jicha shilib olgan.
Ko'rsatib qo'ying. Mashg'ulotiga soyat indagan yo'qmi? Ko'ryapsizlar mana. Hech kim bunaqa aytmaydi. Mana 4-inchisida jechani mashhur ishlan soyat. Xudo xolasa chap tomondan soyatpan yana mo. Chap taraf, o'n tarafdan-da. O'n tarafdan. Narigi tarafdan sog'iladi. O'n tarafdan sog'iyapti. Otasiga rahmat. Mashinaq insonlar ko'paysin. Xudo xolasa 25 ekan. Ha, o'lchab qo'ygansiz. Oldi tarafdan-a? Oldi tarafdan 125. Hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Bu xudo xolasa bu mollarni olmagan insonlarni tushiga kiradi, olgan insonlar uyiga kiradi xudo xolasa. Ashqovoddi palovasi, mana u ham o'ta dahshat ekan. Xudo xolasa narx-navolar bomba bo'ldi. Telefon nomeringiz yana bitta ayting. 88lik. 998. 35-37. Manzil Andijon viloyati Sharxon, O'rta Sharxon mahallasidamiz. Isroil akamning xonadonidan. Mana u ham go'zal. Ikki u ham bir-biridan go'zal. Butun umri hayoti, kelajagi oldinda. Hech kim norizo bo'lmaydi. Ashqovoqdek palayotib, itizumdek bolalab kelsin, borgan joyida toshdek qilsin. Mana shu o'rtada video roliklarimizni tugatamiz. Yoqqan bo'lsa laykni gumbillatamiz, samarizlab qo'yamiz. Hech kim norizo bo'lib ketmas. Qimmatli vaqtingizni ajratganingizlar uchun, bizni tomosha qilganingizlar uchun juda ham katta rahmat. Joningizlar sog' bo'lsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlarni asranglar.